Samarqand shahar hokimligi majlislar zalida viloyat hokimi Erkinjon Turdimov tomonidan fuqarolar murojaatlarining ijrosiga bag'ishlab yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda qayd etib o'tilganidek, prezident administratsiyasi tomonidan prezident virtual qabulxonasiga kelgan va bir qancha sabablarga ko'ra mas'ul tashkilotlar tomonidan rad etilgan aholining murojaatlari qayta ko'rib chiqish uchun qaytarilgan. Bu murojaatlarning aksariyati Samarqand shahri aholisi hissasiga to'g'ri kelmoqda. Ya'ni 1950 murojaatni tashkil etadi. Agar har bir sektor rahbari shaxsiy qabullarni o'tkazib, fuqarolarning muammolarini hal qilish uchun 2 soat vaqt ajratsa, murojaatlar 20%ga kamayardi, dedi Erkinjon Turdimov. Portaldan tushgan shikoyatlarni tahlil etadigan bo'lsak, 1944 murojaatning 324-tasini 125 fuqaro tomonidan yuborilgan. Bu nimani anglatadi? Ya'ni odamlar to'g'ri javob ola olmagandan keyin bir xil muammo haqida bir necha marotaba yozishmoqda. 2 soat o'tirsa, hamma masala yechilib ketadi. Yechilmaydi-da. Mana masalan, Irsaliyev Ilhom Qudrat 14 marta yozgan. Kim bu? Qaysi sektorda? Nima to'g'risida yozadi? Bilmaydi ham, tahlil ham. Kim? Qaysi sektorda Irsaliyev Ilhom? Nima shuni to'g'rilashda iloji yo'q. Mahalla bilan borib 14 marta yoz, 3 marta yozganda bilmaydigan sektor rahbari nima kerak? O'sha sektorga borib yotamasa. Sektor chunki ishlamaydi. Sektorda kotib yo'q. Fuqaro bilan ishlaydigan, murojaatlar bilan ishlaydigan odam yo'q. Yo'nalish berib qo'ygani yo'q. Qayerda ish bo'ladi? Bozorov Jamshid Asadullayev 9 marta yozgan. Yuldashev va Xosiyat 8 marta yozgan. Ziyadullayev Dildora 7 marta yozgan. Bulatkina Natalya, Lazarov Eduard, Nasullayev Rahmatullo, Rahimova Adolat, Jaborova Dilfuzalar 5 marta bilan yozgan. Krainov Leonid, Mamatqulov Ravshan, Mirzayev Aziza, Smirnov Aleksandr, Tillayeva Shahnoza, Xolmurodov Begzod ular 4 marotabadan shahar hokimligi mas'ullari tomonidan javob bo'lmaganligi bois muhtaram prezidentimizga takror murojaat yo'llashaverdi. Nima bilmaysizlar? 2 marta yozganlarda ham 3 marta yozganlar ro'yxatib olib, hammang cho'ntangda yurish kerak-ku adresi bilan. Nima qilib o'tiribsan 4 ta sektor shularni olmasang? Butun shaharda jamoatchilik olib uyga o'tirib qo'yib, yetsa bo'ladi-ku. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, endilikda sayyor qabullarni mahallalarda ham o'tkazish zarur. Bu jarayonda esa mahalla raislari har kuni ertalab sektor rahbarlariga aholi murojaatlari to'g'risida xabar berishlari zarur. Viloyat hokimi mahallalarga bejiz to'xtab o'tmadi albatta. Masalan, portalga kelib tushgan murojaatlarning katta qismi quyidagi mahallalardan yuborilgan, ya'ni ziyolilar, Zarafshon, Xo'jaqishloq, Vatanparvar, To'ron mahallalaridir. Yuqorida tilga olingan mahallalarning qariyb 70 nafarga yaqin fuqarolar tomonidan murojaatlar portalga yuborilgan ekan. Bu esa o'z navbatda aholi murojaatlarga mas'ul shaxslarning talab darajasida ishlolmayotganligidan dalolat bermoqda. Har kuni mahalla bilan muloqot qilarkan, har kuni mahalla raisi ertalab telefon qilish kerak sektorda rahbariga. Uchastkavoy telefon qilish kerak sektorda rahbariga, ikkovi o'tirishga, ikkovi birgalik telefon qilish kerak. Yo, yozib tashlash kerak. Telefon berib qo'yish kerak, ko'pchilik gap, men ko'p odamga yozib tashlavar deyman. Yozib tashlavaradi, keyin bo'sh bo'lgan payt chat topib o'qib ketaman. Hozir sektorga tushib deyapsiz-ku, ertaga mahallaga yangi tizim bo'ladi, yangi yildan boshlab. Mahallada o'tirasan hamma. Ikkinchisi, yoshlar bilan ishlash. Har bitta yosh bolani ko'nglini ovlash, ularga ta'lim tarbiya berish, muhitni yaratish, ularni band qilish, ularni vatanga muhabbatni ortqizdirish, ular tomorqasida uyida ishlab bir narsa bilan andarmon bo'ladigan siyosat yuritiladi. Siyosat nima? Siyosat odamlarga ish berish, o'ylash, oldinga qarab intilish, yangilik yaratish, odamlarni rozi qilish. Boshqa siyosat yo'q. Ma'lumki, har bir sektor rahbarining shtabi bor. Unga turli tashkilotlarning vakillari biriktirilgan. Ularning vazifasi joylarga chiqib qaytarilgan murojaatlarni ko'rib chiqish. Lekin aslida bu boradagi ishlar asta-sekinlik bilan bajarilmoqda. Umumiy hisobda esa 3255 ta ariza ko'rib chiqishga yuborilgan. Ular respublika, viloyat, shahar va tuman tashkilotlari tomonidan hal qilinishi kerak. Ularning 50-60%ini Samarqand shahri darajasida hal qilish mumkin. Viloyat hokimi mas'ullarga bir hafta muddat ichida barcha murojaatlarni hal qilishlari kerakligini bildirdi. Hamma yo'nalishda odam bor. U yerda tashkilot bo'l. Xuddi nachalnik inspeksiyada qanday ishlayotgan bo'lsang, xuddi shundaqa dela prezidentlikdan hamma narsani chotki savunib olmaydigansan, hech qachon sektorda ish bo'lmaydi. Odamlarni qabul qilmasang, adolatni tiklab bermasang, nima keraging bor? Bitta nachalnik govida chopib ishlayapti hozir. Olgan tomoshabinlik rolini o'tamadi.
Erkinjon Turdimov qayd etganidek, har bir rahbar aholi murojaatlari va muammolarini hal qilishda huquqiy va amaliy yordam ko'rsatishga mas'uldir. Bu jarayonda esa javoblar rasmiy javob xarakteriga ega bo'lmasligi zarur, ya'ni murojaatchiga tushunarli bo'lishi lozim.